Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Velosipedlarimizni обзор qilishda davom etamiz. Arzon velosiped so'ragan obunachilarimiz uchun shu qatorni boshidan oxirigachasi atigi 600 ming so'mdan 2 yil garantiyalari bilan bitta ko'rib olasizlar. Manzillaring qayerda degan obunachilarimiz uchun bizni manzilimiz Farg'ona shahri Yormozorda. Telefon raqamlarimiz 91 656 56 hamda 93 970 01 02. Velosiped holatlarini bitta ko'rib olinglar. Tiniq velosipedlar hamda 2 yildan 3 yilgacha garantiyasi bor. O'zbekiston bo'ylab доставка xizmatimiz bor. Bemalol kelib xarid qilishlaring mumkin. Barcha velosipedlarimiz Germaniya davlatidan keltiriladi. Velosipedlar удар lari. Bu velosipedimiz размер lari 28, скорость orqada 7 ta, oldida 3 ta, tormoz tizimi qo'lda, egalar Vipcore, diskalar duralumin, faralari galogen, полный sistemasi Shimano, Yaponiyaniki. Narxi atigi 600 ming so'm, 2 yil garantiyalari bilan. Obuna bo'lib qo'yinglar. Bu velosipedlarimiz bu narxda faqat obunachilar uchun. Yoshlar bopidan so'ragan obunachilarimiz uchun atigi 600 ming so'mga 26 velosipedimiz Germaniyadan keltirilgan hamda 2 yil garantiyalari bilan. Diskalar duralumin, sifati juda ham zo'r. Kimga ma'qul kelsa, kelib xarid qilishlari mumkin. Velosipedimiz размер lari 26. Velosipedimiz nomi Sachs. Скорость soni orqada 7 ta, tormoz tizimi qo'lda. Velosiped holati идеальный holatda. Покрышка lari антипрокол, ancha-munchaga teshilib qolmaydi. Orqada chiroyli setkalari hamda o'zini futlerlarigacha bor. 2 yil garantiyalari bor. Velosipedimiz narxi juda ham chiroyli chiqqan. 2 yil garantiyalari bilan atigi 1 450 ming so'm. Qo'shnilarimizga juda ham ma'qul keladigan animatsion velosipedimiz. Размер lari 26, скорость soni 7 ta. Velosiped holatini bitta ko'rib olasizlar. Tiniq holatda 2 yil garantiyalari bilan. Покрышка lari антипрокол, faralari galogen. Holati yangidek tiniq velosipedlar kerak bo'lsa, bemalol kelib xarid qilishlaring mumkin. Ushbu holat yangidek velosipedimizni atigi 1 450 ming so'm qilib beramiz. Kelib bemalol xarid qilishlaring mumkin. 12 ta skorli bo'lsin, sifati zo'r bo'lsin degan obunachilarimiz uchun Kitli Aluride velosipedimizni taklif qilamiz. Ramalari duralumin, diskalari ham 2 qavatli duralumin bo'ladi. Spitsalari нержавейка. Haqiqiy nemis velosipedi. Скорость soni aytganimdek 12 ta dona bo'ladi. Narxi esa atigi 1 600 ming so'm. Buqa velosiped yoqtiradigan obunachilarimiz uchun City Star velosipedimiz. Скорость soni orqada 7 ta, tormoz tizimi oyoqda, qo'shimchasiga qo'lda bo'ladi. Diskalar duralumin, yosh tizimi LED. Velosipedimiz идеальный holatda, narxi ham juda ham ajoyib chiqqan, 2 yil garantiyalari bilan 1 600 ming so'm. Navbatdagi velosipedimiz ham Kitler Aluride. Скорость soni orqada 7 ta. Amortizator velosiped yoqtiradigan obunachilarimiz uchun juda ham qulay velosipedlardan bittasi, yumshoqqina. Ramalari, diskalari duralumin, spitsalari esa нержавейка, egarlari gelvi, vinislari esa Grass Vinis. Velosipedimiz holatda, идеальный holatda. Bu Kitler tiniq velosipedimizni narxi atigi 2 million so'm. Bu velosipedimizni nomi Sparta, Gollandiyada ishlab chiqarilgan. Скорость soni 3 ta, tormoz tizimi oyoqda. Размер lari 28, yoritish tizimi galogen. Diskalari нержавейка. Velosipedimiz holati идеальный holatda. Narxi atigi 1 500 ming so'm. Noodatiy velosiped minaman degan obunachilarimiz uchun velosiped удар i, faralari ham juda ham ajoyib chiqqan, rama yulanib ketgan. Asosiy yuragi японский Nexus Shimano 7 ta skorli. Diskalar duralumin 2 qavatli, spitsalari esa нержавейка. Velosipedimiz holat идеальный holatda. Qanotlarning rangini ko'ryapsizlarmi? Noodatiy, chiroyli. Kimga shunaqa sifatli, baquvvat, garantiyali velosipedlar kerak bo'lsa, kelib xarid qilishlaring mumkin. Velosiped holatini ko'ringlar. Bitta. Yangi velosipedimiz. Скорость soni 3 ta, apparati SRAM, diskalar дюралюмин, спица lar нержавейка, haqiqiy Gerkules, baquvvat velosipedimiz. Faralari esa Xenon LED, qanotlarigacha нержавейка velosipedimizni. Yangi velosiped minaman degan obunachilarimiz uchun taklif qilamiz. Даже egarlarigacha Gerkules. O'zbekiston bo'ylab доставка xizmatimiz mavjud. Kelib xaridlar qilishlaring mumkin yoki доставка xizmatimizdan foydalanishlaring mumkin. Uzoq yo'lga mo'ljallangan KTM velosipedimiz. Скорость soni orqada 8 ta, oldida 3 ta, tormoz tizimi qo'lda. Velosipedimiz holati идеальный holatda. Avstriyaning velosipedi. Tiniqligini qaranglar, hurmatli obunachilar. Maza qilib minasizlar. Generatorlarigacha bor. Diskalari дюралюмин, ikki qavatli, pistonli bo'ladi. Kimga shunaqa sifatli, baquvvat, zo'r velosipedlar kerak bo'lsa, kelib xarid qilishlari mumkin. Velosipedimiz soni cheklanmagan, hurmatli obunachilar. Klassika velosiped yoqtiradigan obunachilarimiz uchun Rabinix velosipedimiz. Размер lari 28, скорость soni 3 ta, tormoz tizimi oyoqda. Qo'shimchasiga qo'lda ham bor. Yoritish tizimi galogen. Diskalar дюралюмин. Aytganimdek, размер lari 28. Egarlari Gelvi, итальянский. Qanotlari нержавейка, qulf kalitlarigacha bor. Kimga shunaqa sifatli, mustahkam, garantiyali velosipedlar kerak bo'lsa, kelib xarid qilishlari mumkin. City Star velosipedidan ancha arzon, lekin bir xil xizmat qiladigan velosipedimiz Alubike. Размер lari 28, скорость soni 7 ta, tormoz tizimi oyoqda. Diskalar дюралюмин, ikki qavatli, generatorlar Shimano, Yaponiyaniki, faralari Xenon LED fara, ramalar усиленный. Velosipedimiz holati идеальный holatda, egarlari damlanadigan, воздушный. Velosipedimiz holati идеальный holatda, 2 yil garantiyalari bilan, o'rtalarida amortizatorlari bor. Yumshoqqina minaman degan obunachilarimiz uchun, kimga velosipedimiz qiziq bo'lsa, telefon qilib ma'lumotlarni olishi mumkin. Bundan tashqari, aytganimdek, velosipedlar juda ham ko'p. 2 yildan 3 yilgacha garantiyalar beramiz. Kimga shunaqa sifatli, baquvvat velosipedlar kerak bo'lsa, kelib xarid qilishlari mumkin.